Do'stlar, qaranglar do'stlar, hozir man Madina shahrida bir onaxonlarimizni ko'rib qoldik. Qaydansizlar? Xorazmdan. Do'stlar, deb tanib. Yaxshimisizlar? Yoqadimi do'stlar? Ozib ketibdi, semirtiramiz endi, yediramiz, erkin ovqatlantiramiz. Ana hayotda ko'rdilar, ko'pchilik hayotda kichkina ekansan deyapti, to'g'rimi? Yo'q, hayotda ham Edik zo'r. Молодец bola aka. Rahmat, erkin omad. Qaysi videolarning eng qizig'i bo'ldi? Hammasi. Masalan, mana talantim bor, masalan, salto otaman. Shu bilan qiziqtirib keldimda, ko'chada qolib ketsam, katta yo'lda shunaqa qilsam, olib ketyaptilar. Ha? Mana bizga ham qilib berasiz shuni. Mana, Menga Mana shuni qilib beramiz ham. Qani. Qani, давай. Давай, давай. Ha, сумка, сумка, сумка. Oy, oy, oy. Oy. Mana, mana. Qatnasiz. Qo'ymaydi meni. Sorry. Zo'r, rahmat. Dedik. Mana topdik. Ine sog' omon yuribdi ekan dedik. Sog' omon yur. Olmasa yurtingga bor. Rahmat. Yurtingga olmasa bor. Xorazmliklar Xorazmdan. zo'r поддержка qiluvdi mani. Endi piyoda u yoqqa qolaverasiz. Nasılsınız? 2800 bo'ldimi hozir? Yo'q, 3300 bo'ldi. 3300 bo'ldimi? Qachon bo'ldi? Kecha bo'ldi. Kecha bu, ha, tabriklayman. Ilk oshpazlar chiqadi Instagram'da. Bular qo'ymasin. Kibrni yo'qotinglar, hammaga obuna bo'linglar. Dedik, sog' omon yurib. Sog' bo'linglar. Borsang, neda Bay bay. kech ikkinchi. Yo'q, 5-da. Beshtaman, beshta do'stlar. Ana. Hamma tanib qoldi. Ha? Bugun qo'yib qo'yasanmi? Ha, bugun qo'yaman. Hozir ko'rib o'tiraman-da. Kuzatinglar.